Nima uchun birorta qori qo'shiq aytib chiqmaydi? Endi kecha Yulduz Usmonova bir gapni gapirib qo'yganlar, o'ydi bo'ydi. Barchangizga assalomu alaykum, sizlar bilan Rustam Obidovich. Yana o'sha tema Yulduz Usmonova va Abror Muxtor Ali o'rtasida bo'lgan tanqidiy murojaatlar bo'lib o'tgan bu atfet bozlikka bir opamiz, u opamiz ham xonanda ekanlar, Zilola Jo'rayeva degan opamiz, shu opamiz Yulduz Usmonova va Abror Muxtor Ali domlaga tanqidiy video murojaat bilan chiqibdilar. Ana shu video murojaat to'g'risida o'z fikringiz, mulohazalaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring, o'qib chiqaman, albatta qiziq bo'ladi. Videoga albatta like bosing, chunki bu video qancha ko'p like olsa shuncha tezroq tarqaydi. Qani unda videoni ko'rishga o'tamiz. Assalomu alaykum, hurmatli va aziz yurtdoshlarimiz. Mani ism sharifim Zilola Jo'rayevaman. Hozirgi domlalarning gapidan aytganda oddiy bir otarchiman. 30 dan ortiq qo'shiqlarim bor o'zimni. 70 dan ortiq aranjirovka qilinmagan ideyalarim bor. Shu nimada ham mo'jib butun san'atkor emasdirman. Men bu videoni nima uchun qilyapman? Balkim bu videoni ko'rib tursang, kimsan gapiradigan deyishlar tayin bo'lishi mumkin. Nu hozir kechagi nimada prosta haqiqat tarafda o'zimni fikrimni aytmoqchiman. Nima uchun birorta qori qo'shiq aytib chiqmaydi, san'atkor ishiga aralashmaydi yoki aktyorlik qilmaydi yoki nima uchun birorta bir siyosatchi konsert beraman demaydi yoki bir ashula qilaman demaydi? Nima uchun bizni san'atkorlarimiz faqat hamma yoqqa tumshug'im tiqib yuradi? Siyosatga ham aralashib ketaveradi, dinga ham aralashib ketaveradi. Ustozlarimiz, sizlar-ku gapirasizlar, sizlar zo'rsizlar. Karyeralarni qilib olgansizlar, fundamentni qo'yib olgansizlar. Xalq artisti, xizmat ko'rsatgan artist olib olgansizlar. Endi hammasi emas, ba'zi birovlari qo'shtirnoq ichida uni kimligini xalq o'zi yaxshi biladi. Sizlar ishni qilasizlar, jabrini bizaga o'xshagan mayda san'atkorlar tortamiz. Sizlarning mana shunday qiliqlaringiz orqasidan odamlarda ishonch yo'qolgan san'atkorlarga nisbatan. Siz chiqasiz, bir kun o'tib chiqasiz, bir kun bo'lib chiqasiz Yulduz opa. Jahongir akaga endi gap yo'q. Sal isdan chiqib qoldimi, 2 oy ichida obyezatsiyani bitta PR qilib chiqardi yoki kimdir o'panla, yoki kimdir quchoqlaydi. U odam juda aqlli odam Jahongir aka. Juda aqlli odam ekan. Men to'g'risini e'tibor berib turdim, qani bu safar nima qilar ekan dedim. Munisa bilan PR qilib chiqibdilar. Sal xalqni isdan chiqavordilarmi yo birorta qo'shiq yaratmoqchi bo'lib qoldilarmi? O'zi birdaniga shov-shuvga tushish uchun nimadir bitta boshqana qiliq qilarlar, bilarlar o'zlari. Oqibati nima bo'lishini ham biladi, xalqqa yoqmasligini ham biladi, shov-shuv bo'lib ketishini ham biladi. Videoni qilib qo'yarlar, indamay tomosha qilib o'tiraveradilar. PR bu. Qarab turdi, 2-3 kunda mana shu odam yangi ashulasi chiqadi. Sabab har bitta ashulani oldi, albatta bir shov-shuv ko'taradigan odatlari bor ekan. Mayli unisi, omadlarini bersin. Har kim mulla bilganini o'qiydi. Endi kecha Yulduz Usmonova bir gapni gapirib qo'yganlar, o'ydi bo'ydi. Ustozimiz endi ularni ham masalan qo'shiqlarini aytib non topganmiz. Shu nondan bolamga yedirganman, kiyganman, yeganman, ichganman. Repertuarlardan to'ylarda aytibdi. Endi domlamiz atvet qaytaribdilar. Simlarini ham ko'rmadim kecha. Eshak o'g'risidan ham passan sani gaping. Domla, siz shunchalik zo'r bo'ladigan bo'lsangiz, Yulduz Usmonovani o'ziga borib ayting bu gapni. Hammang demang. Yulduz Usmonov uchun biz javob bermaymiz. Jahongir Otajonov uchun biz javob bermaymiz. Hozir xalqni chakagini ochib yuborgan, tilini ochib yuborgan sizlar bo'lasizlar. Mana shu ustozlarimiz, ba'zi birovlari ko'p emas, Og'abek Sobirovlar ham yuribdi. Birov bilan ishi ham yo'q, dardi ham yo'q. Manman deydigan zam ministr Ozodbek Nazarbekov ham endi men yuribdi. Kim nima desa xo'p deb.
biron joyda bir narsasi kamayib qolayotgani yo'q. O'sha hurmati, o'sha izzati. Ortiq Otajonov rahmatli ustozlarimiz o'tib ketdi, buyuk san'atkorlarimiz. Endi to'g'risi gap qoldi, shunchalik yomon gap gapirganski, menga alam qilib ketdi. Menga tegib ketdi. San'atkorlarimizga nima bor ekan endi? Hamma joyga burnini tiqib, hamma narsaga aralashib ketdi. Voy, mamma bunaqa qildi, mamma bunaqa qildi. Hajga boribsiz, opa. Mayli, haloli bo'lsin. Hoji bo'ling ilohim. O'zingiz kelsiz, Alloh dargohida qabul qilgan bo'lsin. Endi kelib, buyoqqa kelib, domlalar bilan tortishishga endi nima bor ekan? Yoki Abdulla Qurbonov tushibdilar, hajga borib, Makka o'rtasida qurasimga tushib. Sizga ham qabul bo'lsin Abdulla aka. Mabodo ko'rib qolsangizdir shu videoni. Lekin nima keragi bor maqtanishda? O'zlaringni o'zlaring sharmanda qilib yotibsizlar. San'atkorning umuman qadri qolmayapti, umuman hurmati qolmayapti sizlar orqalaringdan. Qaqa qarasangmish, artistlar ham odammi deydigan narsa bo'lib qoldi. Sizlarga farqi yo'qdir, bizlarga farqi bor. Bizlar hali karyera qilganimiz yo'q, bizlar hali fundament qo'yganimiz yo'q. Sizlarga o'xshagan shustri bo'la olmadik. Tilimizni sayrata olmadik. Yo ko'zimizni suza olmadik, yo qoshimizni uchira olmadik. Biz mehnatimiz bilan chiqib kelyapmiz. Orqamizda turadigan bitta akamiz yo'q, yo boyvachcha otamiz yo'q. Qo'pol qilib aytganda erim yo'q mana olib chiqadigan. Faqat mana shunaqa ishlar bilan shug'ullanib qoldinglar. Indamay tinchgina ishlaringni qilinglar iltimos. Sizlar mana shu Yulduz Usmonova ustozimiz deb yurgan odamimiz bitta domladan shu gapni eshittirib o'tiribsiz. Eshak o'g'risidan ham pastlan kasblaring deb. Ustozimiz deganimizga rahmatingizmi bizsizni? To'g'risiga nima deydi bir. Undan keyin blogerlar ham. Bular bo'lmasdan sizlarni chiqarib yotibsizlar. Bular bo'lmas, promotor bo'lsa bo'ldi. Bular bo'lmas narsalarni chiqarib yotibsizlar. Shu yerda pauza. Masalan, sizni blogerlar chiqazmasa, sizni kim ko'rar edi? Bu video murojaatingizni kim ishlar edi? O'zingizni ko'rish uchun olmagansiz-u, to'g'ri emasmi? Birov erini birov ushlab oldi, xotinini ushlab oldi. U kuni bir YouTube'ga kirib qolib, ona bilan bolani eshitib qoldim. Ona bilan bolani kelindi. Suhbat davomida onasi qiziga aytibdi. Palon narsani ichirib yuborgin dedi, men dadangga shunaqa qilganman dedi, qo'li yaxshi bog'lanib qoladi. Uni 300 ming, 400 ming odam ko'rgan. Ro'zg'ori buzilib ketayotgan kelinchaklar ko'rib o'tiribdi uni. Turmushga chiqa olmay yurgan qizlar ko'rib o'tiribdi uni. Oilasidan bir mehr kutmayotgan yo qaynota-qaynotasi bilan kelisha olmay yurganlar ko'rib o'tiribdi. Sizlar foyda tarafini to'g'ri ko'ryapsizlar, masalan shunaqa bo'lmasin degan ma'noda qo'yibsizlar, lekin u narsadan talqin qilib, u narsadan bir video olib chiqib, nechta odam ko'rdi uni, nechta odam o'rgandi, kommentariyga "Ey, Wilson iplos" dedi-da, bu yoqqa o'tib bilganini qiladigan mana shunaqa qilsa ham bo'lar ekan degan odamlar bor. Yoki televideniye olib chiqdi, folbinni olib chiqdi, javob o'ldiraman bittasini deb o'tiribdi. Televideniyega nimaga olib chiqasizlar shu narsani? Nima uchun? Jumanazar akani olib chiqdilaring, 60 ga kirgan odamni. Ha, borganmi, bormaganmi, uni o'zi biladi, Xudo biladi. Reklamaga, zo'r TV'ga qarab o'tirsam, turibdi. Bugun Jumanazar ekan, sizlar padlishga qilib blogerlar ko'tarib yubordinglar, televideniye ko'tarib yubordinglar, yo'ldan buyoqqa piyora qilib, san'atkorlar o'rganib olishdi. Hali unisi buyoqqa o'tib, bunisi buyoqqa o'tib, bitta biznesmen bor edi, bir seriozli odam. O'sha ham olib chiqibdi. Ertaga boshqasi chiqadi. Yoshlar chiqib keldi, ey, mana shunaqa qilib mashhur bo'lsa ham bo'lar ekan deb qaradi, Jumanazar televizordan chiqmay qoldi. Televizor internet Jumanazar internet portlatib yubordi. Deydigan boshqasi chiqadi. Bitta kelin kuyov salom deb tanqid qilib chiqavdinglaring, orqasidan 20tasi chiqib ketdi. Mana ham rizqingizda bo'lay, mana ham mashhur bo'lay. Odamlar gapirib chiqqanim qoladi deb. O'shaning uchun blogerlarimiz, iltimos, sal bir nimaga qaranglar, undan keyin ana folbin deb chiqqan aytmoqchi edim. Uni men nima uchun aytibman? Kecha bir narsa pochta kelish kerak edi, pochtani kutaman deb kutib qoldim-da, skamekaga o'tiribman. Skamek yonma-yon. Buni ustida ikkita kelinchak gaplashib o'tiribdi, mendan kichik. Endi men telefon o'ynab o'tiribman. O'tirsam televizorga ham chiqibdi-ku, u xotin rossa kuchli ekan, topish kerak ekan, qatta turar ekan, u Firuza bor, o'sha bilar ekan deb gapiribdi. Maqsad nima? Erini o'ldirishmi? Qaynonasini o'ldirishmi? Yo'q, ovsinni o'ldirishmi?
Ko'rasizlarmi, o'zing chorni piar qilib qo'yasizlar. Chorni piar. Shunasan sal bir e'tiborga olishlar, shunaqa bir mutasaddi rahbarlar bor-ku, shu blogerlarni sal tortadigan, televiziyada o'tkazayotgan, qo'yayotgan kinosini, передачасini bir hisob-kitob qiladigan odam bormi? O'sha odam bir sal bir idora qilsin, men joyini topa olmadim, kimga murojaat qilish bilmadim men. Nima uchun gapni oxiri yo'q? Gap tugallanmay qoldi. Endi tushunarli. Kimdir kirib qoldi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.